Kelin yo'g'ida kelinni xonasiga kirib tutadigan qaynona qaynsingilligi nima dey? To'g'risini aytsam, bu gapingizdan keyin o'ylab qoldim. Mani ham rosa yangi kelinlar xonasini tutgim keladi. Hamma narsasi yangi bo'ladi, nimalari bor ekan, voy, deb ko'rgim keladi. И o'ylab ko'rdim, man ham kelin olsam, ertaga xonasini bilmay titib qo'ysam kerak. Keyin kelin sifatida gapiradigan bo'lsam, buni yomon tarafi yo'q, bekitadigan narsam yo'q ekan xonamda. Endi ichki kiyimlar aytadigan bo'lsangiz, manda bor, qaynsinglim bilan qaynonamda ham bor. Agar pullaringizni bekitmoqchi bo'lsangiz, unda sumkangizga solib yuring. Yana bitta yaxshi yo'li bor: xonangizni tittirmaslik uchun uydan ketmang hech qayerga, doim xonangizga qorovul bo'lib o'tiring. Keyin bir qilib siz ham qaynonangiz bilan qaynsingiz yo'g'ida xonasini titib chiqing, bo'ldi, bir. Buni yomon tarafi yo'q, tutaversin. Qaytanga zo'r narsalarni chiqazib qo'yib, maqtanib qo'ying. Xonangizdan narsa olib chiqishib ketishmasa bo'ldi, yomon tarafini ko'rmayapman. Narsalaringiz joyida tursa, ko'raversin. Kelinni sarpasini kiyganda ko'r, sepini yoyganda ko'r degan.